Cobalt avtomobilda mana shu Dxoni erib ketadi desa, ko'pchilik ishonmagan ekan. Meniki 10 yildan beri yo'q, 15 yildan beri yo'q deyshadi. Birinchi chiqqan Cobalt avtomobillarda bunaqa narsa erimagan. U 2019-2020 dan boshlab xuddi shu narsa muammo bo'ladi. Mana bu Cobalt avtomobilimiz 2020-yil mana shu Dxo shisha erib ketgan. Fari mutlaq holatda edi, istoriyaga bizga kelgan holatini qo'ygan edi. Endi chiqqan holatiga bitta baho berib qo'yasizlar. Faramiz klassik holatida hech qanday bo'yalmadi. Maskalari ham klassik holatida bo'lgan. Polni chiska qilganmiz, bundan mutli bo'lib qolgan edi. Mana shu ergani sabab farani ichi polni tutun bo'lib ketgan, orqa kirishga kesib qo'yilgan edi. Ichkari taraflari chang bo'lib ketgan edi. Hammasini tozalab, xudo xolisa chiqqanini ko'rasizlar. Tinuvligini faram. Pilot modulimiz Azum Red Warrior pilot moduli ustunovka qilingan. Sizlar bilan buni yoritishini ko'ramiz. Faramizni olib tushib olganmiz. Salvan tegi yoqamiz, yorug' ko'chaga yoqamiz. Birinchi dalnisini ko'rsatamiz. Dalnisi pilot modulimizni и ближнisi. Dalni holati. Yorug' yo'lda hamma yoq ko'rinayotgan joyda shunchalik освещение beryapti. E'tibor berasizlar palasalariga, rovna bo'lgan oldinglardagi mashinalar mana как раз mashinada turgani ko'p videomiz bakoga tushmayapti. To'g'ri mashinaga ham ko'rasizlar, o'zi tushmayapti. Birovingizga yoninglar umuman tegmaydi. Odam o'tirganda motorchi ishlatish kerak. Detonatsiya yo'q, Cobaltda zavod bo'lib turibdi motor. Detonatsiyalar yo'q. Motorchilar ham ishlayapti. Motorchilar ishlash. Motorchilar hammasi ishlayapti. Xudo xolisa kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Pilot moduliga 2 yil, ustunovka 1 yil garantiya beramiz.